alhamdulillah vasalotu vassalam ala rasulillah juda ham dolzarb masala hozirgi kunda namoz o'qimaydigan odamning so'ygan go'shti halol bo'ladimi yoki yo'qmi masalasi darhaqiqat hozirgi paytda yaqin yillarda bir masala ko'tarildi benamoz qassobning so'ygan go'shtini halol bo'ladimi yo'qmi degan masalani o'rtaga tashlab juda katta ixtiloflar tushunmovchiliklar o'zaro adovatlar bir birini tushunmasliklar kelib chiqdi dinimizning bu boradagi ko'rsatmasi bor namoz o'qish dinning eng buyuk ustunlaridan biri ekanligi aniq dinning ustuni namoz asolatu imadu din dinning suyanchig'i ustuni namoz endi bir musulmon kishi musulmon bo'lib tug'ilgan musulmonlar jamiyatida yashaydi ota onasi musulmon o'zi ham musulmonlik davosi bor ammo namoz o'qimayapti endi uning holatiga qaraladi shu namoz o'qimayotgan odamlarning ko'pi musulmonlar jamiyatida yashaydigan juda ham aksariyat benamoz kishilar o'zi namoz o'qishi keraku lekin vaziyat sharoit o'zini turli tuman bahonalari tufayli hozir namoz o'qimayotganligini qalbidan his qilib bir necha odamlarga uh, gapirib yurganlari bo'ladi ya'ni benamozligini nuqson ekanligini his qiladi qalbida namoz o'qishi keraku lekin namoz o'qimayotganligidan ba'zi ma'noda qalbi siqilganini yo o'zi gapiradi yoki uni holatidan ko'rinadi mana shu o'zini nuqsonini qusurini his qilib e'tirof qilib namozida beparvo bo'lgan odam bilan namoz o'qish shart emas namoz o'qimasa ham bo'ladi namoz farz emas degan musulmonlik davosidagi odamning farqi bor biz mana shu nuqtani ajratib olishimiz kerak demak namozni inkor qilgan odamning so'ygan narsasi harom iste'mol qilish joiz emas hech qanaqasiga u namozni mutlaq inkor qildi ammo namoz o'qishim keragu lekin hozir mana ishim ko'p dunyoviy ishlarga band bo'lib qolganman unaqa bo'lgan bunaqa bo'lgan degan gaplar bilan namoz o'qimayotgan kishining masalasi boshqa shu ma'noda azhardagi mashhur fatvo akademiyasi bor shu fatvo akademiyasida yiliga millionlab musulmonlarning savollariga javob beriladi ana shu fatvo akademiyasining bu boradagi fatvosi hozir man aytib o'tganimdek o'sha musulmonning holatiga qaraladi ya'ni bir musulmon o'zini namoz o'qimasligini nuqsoni deb e'tirof etib namoz o'qimayotgan bo'lsa uning so'ygan go'shti mutlaqo halol uni iste'mol qilishlik joiz bo'ladi ammo musulmonlik davosi boru namoz o'qish kerak emas namoz bu farz emas namoz ollohning buyurgani emas deb uni inkor qilayotgan bo'lsa uning so'ygan narsasini iste'moli joiz emas bundan ehtiyot bo'lish kerak bu joiz emas bu mana shu ma'noda bizni demak vazifamiz bizni zimmamizdagi narsamiz ajratib olishimiz kerak ajrata olmadikmi bu fitnaga aralashmaslik kerak ba'zi bir kishilarga o'xshab bir chekkadan hammani benamoz borki hammasini so'ygani harom deb musulmonlar jamiyatidagi parokandalikni tushunmovchilikni odamlarni ikkiga bo'linib bir biri bilan bir, urush janjal qilishlikka kelib chiqishini yuzaga keltirmaslik tafsilotini gapirish mumkin lekin bunaqa qilib emas alloh taolo barchamizni to'g'ri yo'lda o'zi sobit qadam qilsin allohu taolo taoloalam